Assalomu alaykum, bilimga chanqoq abituriyentlar. Biz bugungi darsimizda kvadrat denglamalar mavzusini ko'rib chiqamiz. Ushbu mavzu bo'yicha misollarni yechilishini yaxshilab tushunib olsangiz, mavzudagi boshqa misollarni mustaqil yecha olasiz. Endi kvadrat denglama mavzusi. Biz o'tgan darslarimizda chiziqli denglamalarni o'tgan edik. U denglamalarni darajalari birinchi darajali tenglamalar edi. Endi bu kvadrat tenglamamizning darajasi ikkinchi darajali. Shuning uchun kvadrat tenglamalar deb ataymiz. Kvadrat tenglamamizning umumiy ko'rinishi shu ko'rinishda kvadrat tenglama. Bu yerda ABC'lar koeffitsient va bu yerda S ozod xat Endi bu kvadrat tenglamani yechish uchun diskriminantni topib olish kerak. Diskriminant D harfi bilan belgilanadi va B kvadrat minus 4AC formulasi orqali topiladi. Diskriminant Endi yechimlarni topamiz. Birinchi yechim. Kvadrat tenglamada ko'pi bilan 2 ta yechim bo'ladi. Darajasi noma'lumning eng katta darajasi kvadrat bo'lganligi uchun. Masalan, 4-chi darajali tenglama bo'lsa, eng ko'pi bilan 4 ta yechimga ega bo'ladi. Bu tenglamamiz kvadrat tenglama. Bu tenglamada yechimlar soni eng ko'pi bilan 2 ta bo'ladi. Demak, birinchi yechimimiz minus b plus yildizasida diskriminant bo'lingan 2a. Ikkinchi yechimimiz minus b minus yildizasida diskriminant bo'lingan 2a. Demak, bular tenglama yechimlar. Endi shu yerda diskriminant haqida aytib o'tishimiz kerak. Agarda tenglamamizning diskriminanti 0 dan katta musbat son chiqsa, bu tenglamamiz 2 ta yechimga ega bo'ladi. Agarda diskriminantimiz 0 ga teng bo'lsa, bitta yechimga ega bo'ladi. Agarda diskriminantimiz 0 dan kichik bo'lsa, umuman yechimga ega bo'lmaydi. Biz buni bo'sh to'plam belgisi orqali belgilasak ham bo'ladi. Endi yana bir ma'lumot, agarda kvadrat uchxat berilsa, bu teng 0 emas, tenglama emas, kvadrat uchxat. Shu kvadrat uchxatni qanday qilib ko'paytuvchilarga ajratamiz? Buning ko'rinishi a x minus x1 qavs ichida yana qavs ichida x minus x2. Shu ko'rinishidagi kvadrat uchxatni biz shunday ko'paytuvchilarga ajratamiz. Endi bu yerda x1 va x2 lar nima?
x1 va x2lar mana bu uchxatni, kvadrat uchxatni yechimlari. Buni 0 ga teng orqali x1 va x2ni topib olamiz va bu yerga olib kelib qo'ysak, kvadrat uchxatimizni ko'paytiruvchilarga ajratgan bo'lamiz. Bu ma'lumotga asoslanib bir necha masallarni yechib ko'rsatamiz darsimiz davomida. Darsimizni diqqat bilan tinglashingizni maslahat beramiz. Endi shu mavzudagi bir-biriga o'xshamagan misollarni tanlab olganmiz. Birinchi masalamiz tenglamaning nechta ildizi bor deb savol qo'yilgan. Tenglamamizning ko'rinishi shu ko'rinishda. Endi bu tenglamani nechta ildizi bor? Buni kvadrat tenglamaga o'xshatib olamiz. Buning uchun tenglikni bu tarafidagi bo'linib turgan x ni tenglikni narigi tarafiga ko'paytirish qilib o'tiramiz. Har biriga ko'paytirib ochib chiqamiz. Bu qavsni ochib chiqqanda quyidagi ko'rinish keladi va bu tarafida 4 ning o'zi. Bu 4 ni ham tenglikni bu tarafiga o'tkazib yuboramiz. Shu ko'rinishidagi tenglama kelib chiqadi. Bu tenglama kvadrat tenglama. Endi bu tenglamani qanday qilib hisoblaymiz? Demak, birinchi kvadrat tenglamani hisoblash uchun diskriminant kerak edi. Bu b kvadrat minus 4 ac edi. Shu orqali diskriminant topib olamiz. Buning o'rnida, demak, b x ni oldidagi son, buning o'rnida minus 3 turibdi. Minus 3 ning kvadrati minus 4, a mizni o'rnida 1, c mizni o'rnida minus 4. Minus 3 ning kvadrat 9, manfiy sonning kvadrati musbat son va manfiy sonni manfiy songa ko'paytirsak musbat son. A 4 ni 4 ga 16. Uning qiymati 25. Agarda diskriminantimiz musbat son chiqqanida biz tenglamani ikkita yechimga ega degan edik. Bu tenglamamizda savol tenglamaning nechta ildizi bor deyilgan edi. Demak, diskriminantimiz bizda musbat son 0 dan katta. Shuning uchun biz ikkita yechim deb ayta olamiz. Endi keyingi masalaga o'tsak. X kvadrat plus 5x minus 6 teng 0 kvadrat tenglamaning kichik ildizini katta ildiziga nisbatini toping. Yana yuqoridagidek diskriminant topib olamiz. Diskriminant x ning oldidagi sonning kvadrati minus 4 a s simiz minus 6. 25 plus 24. Bu ham 49 ni beradi. Endi yechimlarni topishga o'tamiz. Minus b yechimlarning formulasini yozib qo'yaylik shu yerda. Minus b plus minus ildizasida diskriminant bo'lingan 2a. Demak, minus b minus x ning oldidagi son plus diskriminant 49 bo'lingan 2 a mas 1. Demak, shu ko'rinishda qoladi. Plus 7 bo'lingan 2. Demak, 2 taqsim 2 bo'lib bu 1 chiqadi. Ikkinchi yechimimiz xuddi shunday, faqat shu yerdagi ishora almashadi. A mas 1 ga teng.
minus 5 minus 7 bölüngen 2 minus 6. Demek tenglememizin yeçimleri 1 ve minus 6. Saval kandaydı? Kiçik ildizini katta ildiziga nisbati. Kiçik ildizi kaysı? Demek minus 6. Katta ildizi 1. Demek biz minus 6'ını 1'ge bölemiz ve cevap minus 6. Demek bizning cevap minus 6. Endi keyingi masalaga o'tsak. Buning minus birinchisi ko'paytiruv. X kvadrat teng 2x minus b. Tenglik x ning qanday qiymatlarida to'g'ri bo'ladi? Bu tenglamani yechish uchun avval buning minus darajasi turibdi. Bu minus darajani yo'qotish uchun bir taqsim qilib yozardik. Va buni tenglikni narigi tarafiga o'tirib yuboramiz. Bu albatta ko'paytirish bo'lib o'tadi. Har biriga ko'paytirib yozib qo'yaman. Va bu tarafidagi ifodalarni tenglikni narigi tarafiga o'tkazib yuboramiz. Biz bu tenglamani soddalashtirganimizdan keyin shu ko'rinishiga kelib qoldi. Bu ko'rinish sizga nimani eslatyapti? Albatta, qisqa ko'paytirish formulasi. Mana, birinchi harfning kvadrati, o'rtada ikkisining ko'paytmasining ikkilangani va ikkinchi harfning kvadrati. Demak, bu ko'rinish x minus b ning kvadrati teng 0 ko'rinishiga kelyapti. Va bu kvadrat teng 0 bo'lsa, bu qavsimizning ichi 0 bo'lishi kerak. Demak, x minus b teng 0. Va bu yerdan x teng b kelib chiqadi. Demak, bizning javob x teng b. Endi keyingi masalamizga o'tsak, 3x minus 1 kaos ichida, yana bir kaos ichida x minus 2 teng 0 bo'lsa, 3x minus 1 ning qiymatlari so'ralgan. Bu tenglamaga qaytsak, bu tenglamamizda 2 ta kaos ko'paytirilib turibdi. Bu ko'paytirilib turgan kaoslar 0 bo'lishi uchun har bir kaosimiz 0 ga teng bo'lishi kerak. Endi 3x minus 1 teng 0 va x minus 2 teng 0 tenglamalarini hisoblaymiz. Bu yerda 3x teng 1 bu plus bo'lib o'tdi va x 1 yechimimiz 1 taqsim 3. Ikkinchi yechimimiz esa 2 ga teng. Endi bu bizda javob emas, bizdan 3x minus 1 qanday qiymatlarni qabul qiladi deb so'ralgan. Albatta 3x minus 1 imizning birinchi qiymati 0. Qanday qilib bildim? Bu yerda 3x minus 1 bizda berilgan va uni biz 0 ga teng qilib hisobladik. Albatta bu sonni bu yerga olib kelib qo'ysak, albatta buning qiymati 0 ga teng bo'ladi. Ikkinchi qiymatini topib olsak, demak, birinchi qiymatini yozib qo'yamiz. Ikkinchi qiymatini topib olsak, x o'rniga bu sonni olib kelib qo'yamiz va minus 1 teng 5. Demak, bu 3x minus 1 0 yoki 5 qiymatlarini qabul qiladi. Demak, bizning javob 0 yoki 5. Endi keyingi masalaga o'tsak, x kvadrat plus x minus 2 kvadrat uchqatni chiziqli ko'paytiruvchilarga ajrating
deyilgan mavzudagi kvadrat uchxatni ko'paytuvchilarga ajratish formulasidan foydalanamiz. Bu formula qanday edi? A x minus x1 x minus x2 shu uchxat shu ko'rinishida ko'paytuvchilarga ajralishi kerak edi. Demak, A bu x kvadratning oldidagi son, bu 1 yozishimiz shart emas va x minus x1 ni yozishimiz kerak. Albatta, bu x1 bu uchxatimizning birinchi yechimi degan edik va x2 bu uchxatimizning ikkinchi yechimi. Endi bu uchxatni hisoblaymiz. Albatta, 0 ga teng qilib. Avval diskendan topib olamiz. Demak, x ning oldidagi sonning kvadrati 1 minus 4 a s. Amiz 1 va simiz minus 2. Diskendantamiz 9 chiqadi va x1 yechimimiz minus 1 plus ildizosti 9 bölü 2. İkinci yechimimiz minus 1 minus ildizosti 9 bölü 2. Endi bunun kıymeti yukarıda 2, pastda ham 2, 1 çıkadı. Bunun kıymeti minus 4 bölü 2, minus 2 çıkadı. Demek birinci yechimimiz x minus x1, demek 1. İkinci yechimimiz x minus x2. Demek minus işara ve bizning yechimimizdagi minus bu yerde plus bo'lib ketadi ve şu ko'rinishida ko'paytuvchilarga ajraladi. Demek bizning cevap x minus 1 x minus emas plus 2. Keyingi masalaga o'tsak x kvadrat minus 16 taksim x kvadrat minus 5x plus 4. Bu kəsirni qanday hisoblaymiz? Va bizda savolda nima deyilgan? Kəsirni qisqartiring deyilgan. Albatta, qisqartirish uchun bu ifodalarni ko'paytuvchilarga ajratishimiz kerak. Yuqoridagi ifoda bu sizga tanish, bu qisqa ko'paytirish formulasidan. Albatta, x kvadrat minus 4 ning kvadrati bo'lib turibdi. Maxrajdagi uchxatimiz esa yuqoridagi masalalarga o'xshaydi. Va shu ko'rinishda. Endi buni ko'paytuvchilarga ajratishimiz uchun 0 ga tenglab kvadrat tenglama hisoblaymiz. Buning kvadrati minus 4 as. Demak 9 chiqadi va x birimiz 5 plus 9 dan ildiz 3 bölü 2. Demek bu yerde 4. X2'miz 5 minus 3 taksim 2. Bu yerde 1. Demek bu uchxatimiz qanday qilib ko'paytuvchilarga ajraladi. X minus x1 edi. X1'miz. Demek 4. X minus x2 edi. X2'miz bizde 1. Demek 1. Endi masalamizni davomi bu yerda qisqa ko'paytirish formulasini yoyib yozamiz. Va maxrajni ham ko'chirib olamiz. Va bu yerda qisqaradigan ifodalar bor. Bu qavslar qisqaradi va x plus 4 taksim x minus 1 qoladi. Albatta bu yerda x'lar bir xil, lekin kasrning suratida va maxrajida shu qisqaradigan sonlarimizni yonida plus yoki minus biror bir sonlar ayrilib tursa, bularni qisqartirib bilmaymiz. Albatta qisqartirish uchun ko'paytuvchilarga ajratishimiz kerak. Endi bizning javob ko'rinishiga kelib qoldi. Darsimizni shu bilan yakunlaymiz.
Agarda sizda dars bo'yicha yoki misollar bo'yicha savollar bo'lsa, albatta kommentariyalar orqali yozishingiz mumkin. Biz bu savollaringizga javob berishga harakat qilamiz. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.